Rafiq degan bola bo'lgan ekan. Bir kuni u dadasining nimalardir yozayotganini ko'rib, qiziqib so'rabdi. Dada, nima qilyapsiz? Hadeb nimalarni yozyapsiz? Dadasi shunday javob beribdi. Hisobotlarni to'ldiryapman, o'g'lim. Rafiq hali kichkina bo'lgani uchun hisobot so'zini tushunmas ekan. Hisobot nima degani, dada, deb so'rabdi u. Hisobotmi? Debdi dadasi o'g'liga qarab. Buning ma'nosi shuki, men davlat ishini qilaman. Qilgan ishim uchun davlat menga pul to'laydi. Lekin men qanday ishlar qilganimni, kimlarga qanday ishlar qildirganimni davlat qayerdan biladi? Shuning uchun men falon ishlar bajarildi. Shu ishlar uchun menga falon rupiya miqdorda pul to'lanishi kerak deb qog'oz to'ldiraman. Ana shu qog'oz hisobot deyiladi. Buni eshitib Rafiqning dilidan shunday o'ylar kechibdi. Dadam qilgan ishlari uchun davlatdan pul olar ekanlar. Demak, men ham uyda qilgan ishlarim uchun oyimdan pul olishim kerak. Axir ba'zida oyim kechalari ham ish buyurgan paytlari bo'lgan-ku. Shundan keyin Rafiq bir varaq qog'oz bilan ruchka olibdi-da, o'zicha shunday deb yozibdi. Oyimning Rafiqdan qarzi. Oyim Rafiqdan quyida keltirilgan miqdorda pul qarz bo'lib, uni to'lab qo'yishi lozim. Bir oyda ukamni ovqatlantirganim haqqi 1 rupiya 00 paysa. Bir oyda do'kondan narsa xarid qilib kelganim haqqi 1 rupiya 00 paysa. Bir oyda non keltirib berganim haqqi 0 rupiya 80 paysa. Hammasi bo'lib 2 rupiya 80 paysa bo'ladi. Rafiq hisobotni oyisi qand shakar saqlaydigan javon ichiga tashlab qo'yibdi. Ertasiga kelib o'sha joyni qarasa, pul yotibdi. Rafiq shosha-pisha pulni olibdi-da sanab ko'ribdi. Roppa rosa 2 rupiya 80 paysa. U o'zida yo'q suyunibdi. Suyunmay bo'ladimi? Bu yoqdan hisobot yozdi, bu yoqdan mehnat haqqi oldi. Lekin pul bilan birga oyisi bir qog'oz ham qo'ygan ekan. Rafiq qog'ozni olib, undagi yozuvni o'qiy boshlabdi. Rafiqning oyisidan qarzi. Rafiq oyisidan quyidagi miqdorda qarz bo'lib, qarzni tezda to'lashi kerak. 12 yilgacha uni tarbiya qilish haqqi 0 rupiya 00 paysa. 12 yilgacha uni boqib qornini to'yg'izish haqqi 0 rupiya 00 paysa. 12 yilgacha unga kiyimlar, sut, qatiq va boshqa mayda-chuydalar olib berish haqqi 0 rupiya 00 paysa. Hammasi bo'lib 0 rupiya 00 paysa. Rafiq hangu mang bo'lib qolibdi. U yugurib borib o'zini oyisining oyog'iga tashlab, "Oyijon, meni kechiring, ahmoqlik qilibman, xato qilibman" debdi yig'lamoqdan beri bo'lib. O'ylab qarasam, bir zamonda bajargan xizmatimni ham minnat qilibman, lekin siz ko'zimni ochdingiz. Bo'ynimdagi sizning qarzingizni umr bo'yi ham to'lay olmayman. Uncha-muncha qilgan ishlarim esa bu qarzning 1000dan biriga ham arzimaydi. Soddadil o'g'lining og'zidan bu gaplarni eshitib, onasi dil-dilidan suyunibdi va o'g'liga shunday debdi: "O'g'lim, halol bo'l, insofli bo'l, hech kimga yomonlik qilma, rostgo'y bo'l, birovlarning dilini og'ritguvchi dilozor bo'lma. Mening sendan tilagim shu. Rafiq, aytgan gapingizdan chiqmayman, siz o'ylaganday odam bo'lishga harakat qilaman", deb oyisiga so'z beribdi.